Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Navbatdagi zakazimiz tayyor bo'lyapti. Sunovka jarayonlarida. Shu xonadonimizdagi shkop esa beryapmiz. Shkop razmeri 2,5 ga 270 balandligi. 6 ta eshikli bo'lyapti. Tepasi antirsol, ikki tomon rishilka, tepasidan alohida polkalar qilib beryapmiz. O'rtaga polka, teng tarafi ikkita tortmasi bor. Shkopimizda 100% NDFdan ishlanayapti. Ish jarayonlarini kuzatib boringlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bizning navbatdagi zakazimiz tayyor bo'ldi. Ushbu xonadonga shkop yasab berdik. Razmerlari 2,5 ga, balandligi 270. Shkopimiz 100% NDFdan yasaldi. Mana bir yoq tarafiga vishilkalar qilib berdik. Tepasiga polka, alohida orqa taraflariga uporlar berib qo'yganmiz. Fanerlar orqaga ketib qolmasligi uchun. O'rta tarafiga ikki qatordan polka qilib berganmiz. Teng tarafiga tortmalar. Ikkita tortmasi bor. Bu yoq tarafimiz ham vishilka, tepa tarafi antirsol narsalarni qo'yish uchun. Mexanizmlarni yaxshi mexanizmlardan qo'yib berganmiz. Chiroyli chiqdi hammasi. Xudo xolisa. Sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Zamonaviy mebel kanalimizda, Telegramda. Rahmat kattakon hammanglarga.